ibodatga loyiq zot olloh shu o'rinda aytishimiz kerak o'tgan ulug'larni qabrlarini ziyorat qilishga boramiz qabrlarni ziyorat qilinglar oxirat esinglarga tushadi deb payg'ambar alayhi vasalom aytganlari uchun borib u yerga ziyorat qilib o'sha o'tganlarni haqqiga duo qilamiz lekin o'sha zotlardan bir narsa so'rashlik mumkin emas shirk u buni ko'p kishi bilmaydi faqat alloh taolodan so'ralamiz yaya o'sha yerga borib devorlarni o'pib manga o'g'il bering qiz bering bu gunoh bu katta shirkmana shuni avom juda ko'p qiladi ayniqsa ayollar juda yopishib o'zi ayollar ehtiyotini qilish kerak erkaklar bilan aralashib ketmaslik kerak ziyoratda ham ko'p joylarda aralashib yotishibdi Bu bo'lmaydi u yosh yosh kelinchaklar qizlarni oldida yonida katta katta kishilar ham turibdi bo'lmaydi bu ko'zingiz ketib qoladi ulug' ulug'y ulug' joylarda unaqa bo'lmaydi ko'zlar ketib qolishlik biz bunaqa narsalarga mutlaq e'tibor yo'q bordingmi bording bo'ldi bo'lmaydi mana buni yaxshi anglab yetishimiz kerak azizlar alloh taoloni o'zigagina ibodat qilamiz bu bizni islom dinini javhari shu la iloha illalloh la mabuda illalloh ollohdan boshqa iloh yo'q agar shuni bilmasak qolgan qilgan ishlarimizga savob yozilmaydi mutlaqo masalan ollohni tanimasade bir odam bir katta mana shu masjidda oltinni sadaqa qilsa hech ham savob yozilmaydi xudoni tanimagan odamga ota onasiga yaxshilik qilsa ham yozilmaydi savob oldin ollohni tanish chunki yaratgan parvardigorni tanimaslik eng katta zulm bu mana buni bolalarga o'rgatinglar